Короче, man yutdim. Yana bir qo'l o'ynaymizmi deyman, lekin kerak emas. IQ'yim balandda. Lekin va man yutaman, lekin o'ynaymiz. Ha, obunachilarim bilan salomlashib olishim kerak. Aytgancha, barcha-barchaga salom, do'stlar. Mani ismim Shahis va men yangi videoroligimga xush kelibsizlar, do'stlar. Bugun, do'stlar, nimalar bo'lishini o'zim ham bilmayman. Men bu Stalker bilan shashka o'ynab o'tiribmiz. To'g'rimi? O'ylayman, man yutishim kerak, voy. 3 marta yutqizdim, yana yutqizmayman. Ha. Yana nima? Nima? Voy, yo'q edi-yu. Tushunmadim. Qarang, nima u? Nima bo'lyapti? Tadbir bo'lyaptimi? Tushunmadim. Yuring, yuring, chiqib Yuring, ko'raylik. yuring. Yuring, qani? Voy, Nimadir nima bo'lyapti. qo'rqinchli. Nimadir bo'lyapti. Hozir men Men ham Fuy. tushundim, voy. Mashinalarga qarang. Fu. Fu, вообще. Mer, Suvmi? mer, yaxshimisiz? Nimalar bo'lyapti bu yerga? Короче, bu yerga dunyoni eng milliarder, короче, boy trilliarder odamlardan biri kelmoqda. O'zi keladi, bitta portal. Mana bu portal bor, mana shu portaldan keladi, lekin hozircha kelmayapti, odamlari ham kelmayapti. Biz ularni kutib o'tiribmiz. Lekin narsalarim shu yerga hayron qolyapmiz. Shu portalni suvi cho'milib chiqing, как раз cho'milmagan. Ha? Mana. U Stop, obunachilar. Men sizlarga o'zimni Telegram kanalimni maslahat beraman. U yerda o'zim ishlatadigan modlarni hammasini tashlab qo'yganman va u yerda bir-biridan ajoyib yangiliklarni tashlab boraman. Xullas, kanal ссылка si video описание sida va kommentariyada bo'ladi. Sizlarni kutib qolaman. Oh, cho'kib ketdi. Boringiz. Tashrez. Xullas, mer. Bugun Voy, borib turing. U chiqish qiyin ekan. Magnit, magnitmi? Tushundik, tushing, tushing. Yo, tushing, fokus bor, tushing. Qanaqa fokus? Tushing. Bo'ling, ko'rsataman. To'xtang, tushing, keyin birga tushamiz xolos keyin. Tushing, Mana tushing. sizga. Keyin, mana tushdimi? Tushing. Nafasim qochib. Да, let's go, let's go. Да. Yaxshi. Yaxshi. O. Obunachilar, mana maza qilamiz. Ko'rachi. Mer hozir kelib qolishsa kerak fikrimcha. Voy. Voy, Stalker, Stalker. Chiqing. Hop, kelib qolishsa kerak. Mana kelishdi. O, voy. Voy, assalomu alaykum. Vo, mana men, mana bu boy keldi shekilli. Ha, bu yerda nima bo'lyapti? Ha, qiziq. Bu yana kim? Ha, sizlarga pul kerakmi? Mana, qancha pul kerak? Qancha pul kerak? Ey, janob, men olaman. Yo, men. Pullarni yig'ib olishimiz kerak. To'xtanglar. Yo, qanaqa gadoylik bo'lib ketyapti? Nima, pullarni olmaza qilib. Yo, menga kerak emas buncha pul. Mayli, bir ikkita olib olsam shunaqa, men $5. Mana, hammasini ol. Janob, yo, menga, hammasi menga. Ay, yo, hammasi menga. Obdan yaxshi. Ha, ya, bola talashmalaring, ey. Ay, talashmalaring deyapman. Sanlar ketaverlaring, ey. Ketaverlaring. Fuy, tushunmadim. Nima qiz? Fu, men teginganimmi? Ana urvor. Короче, sanaga pullar kerakmi? Mana, zo'raki qishloqlaring, bilmadim, lekin menga yoqmadi. Hamma narsalarni olib ketaman, pullarni ham olib ket. Ey, Hoshim, senga aytdim, tushundingmi? Pullarni olib ket. Hop, janob, bo'ldi, hammasi joyida. Fu, voy, qanaqa bu? Bu qanaqa portal? Ishlaring bo'lmasin, hozir odamlar kelib pulni olib ketadi, короче. U basseyni bu yo. Bu bizni qanday kiramiz? Bizga ruxsat yo'qmi nima? Bor, mana kiring. Ha. Mana. A, kirisa. Xullas, mer bugundan boshlab Shahis o'ldi. Короче, to'xtang, mer. Ey, plus uning bu o'ldirmoqchi edim men. Boymi bu, kibrmi bu? Bizani mensimadi shuncha mashinalar bilan. Eh, nima ham derdik? Buni qaranglar, shuncha narsalari bor. Ha, pichoq yig'ishtiring, nima? Kelishim, jim turing. Tushing boy, suvga o'ladi. Qasam bo'ldi, ketaverlinglar. Eh, rasvo bo'ldi. Zo'r qishloq deb o'ylaydi, ko'chib keladi, shahar qiladi deb o'ylagandim. Bir tiyinli ham bo'lmadi, narsalarni olib ketsa kerak. Ha, mayli. Ya, ketdim Biz olamiz bundan oldin. Ya, Shahis, menga qarang qancha kerak. pul oldim. Ha? Qarang. Voy, bo'ldi menga, stenka. Ana, Ketdi. mana sizga Kompyuter xona quramiz. Fu, manaqadagi narsa nima? Tushunmadim. Juda ham qiziq menga. Yeysan? Qani? Hop, qanday ochsa bo'lar ekan? To'xtang, men hozir o'zim narsamni olib kelaman. Okey, Keyin men do'stlar. pichoq ochib ko'raman. Okey. Kalitni ochib bo'ladi. O, yaxshi, mana do'stlar, hozir mana. Mana, Kalitni kel, ochib kel, bo'lmas kel. ekan. Hop. Okey, oppa, oppa, Amerika, Yevropa, oppa. Fu. O, bunchalar, bunchalar. O! Hozir Ol, ol, kerak. ol, ol. Hech O. bo'la olmadi sizga. Fu, yaxshi. Seyfni ham olib ketaman. Oy, belim, O. oy, oy, oy. Oy, belim. Fu, yaxshi Oy. bo'l. Короче, Og'ir ekan. короче, sizga olmoslar bor, menga изумруд lar bor. Bo'ldi, расчёт. Bo'ldi. Hammasini Menga yashirib seyf. qo'yganim yaxshi. Voh, yugur, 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 yugur. Opa. Opanya. Hop, mayli, stalker bo'pti. Va. Mana do'stlar, ko'rishinglar mumkin hozir mana bu boy kelib nimalar qilib bizga oppa Gangnam Style qilib ketdi. Lekin biz hech qanaqa e'tibor bermaymiz va o'zimizni ishimizda davom etamiz. Va mana endi maza qilib kompyuter ko'rib o'tirsam hech nima qilmasa kerak. Ha, mayli. Okey. Lay lay lay, qanday go'zal bu olam. Va do'stlar, juda ham odam zerikib ketdi-yu. Yo, ey, chiq bu yerdan. Foy. Kim edi bu? Player degan yozuv. Anaqa player bo'ldi bu. Bu. Assalomu alaykum janob. Kimsiz, men tushunmadim. Короче, man borku, boyman, ey. Player degan yozuv olib, ko'rdingmi? Milliard dollarga sotib oldim. Hech qanday muomalada yo'q bunaqa. Qisqasi, mani pulim salladan bo'lishi kerak. Mani seyfimdagi bir tiyin manga pul, tushundilaringmi? Pulimni tez qaytar. Pulimni qaytar, ey. Voy, tushunmadim. Ey, aralashma, ey. Voy, sen kim bo'lding? Urban bo'lmay. Shu, voy, stalker, qarang, sizni mana bu derazaga sindirib qochyapti. Voy, manikini ham Qani mana uryapti. Buyoqqa. Короче, Urib borku, bo'lmayapti. Короче, borku, bizani urolmaysanlar, chunki bizada kreativ berilgan. Biza buni milliard dollarga sotib olganmiz. Короче, biza boymiz. Bizani pulimizni tez qaytarmasalaring, bu yerda portlatib tashlaymiz. Tushundilaringmi? Ha, portlatamiz, давай, давай, let's go. Voy, stalkerni uraverma. Ha, nima qilaversan? Ha, men Hoshimbekman, tushundilaringmi? Voy, stalker, bo'l, jimay, kreativ baribir ham urolmaysiz. Ay, mani urdi. Fu, basharang qursin, bu yoqqa edi. Fu, urban bo'lmayapti. Hozir adminga telefon qilaman. Admin biza tomonda-yu. Voy. Voy, voy. Voy, nimalar Ay. qilyapsan? Bo'l, qaytarib beramiz. Давай, tez pulni olib chiq. Adminni bizga sotib olganmiz, Minecraft bizaniki. Voy. Voy, nimalar qilyapsan? Voy. Voy. Voy, basharang qursin sani. Bo'l, olib chiqamiz. Stalker, tez olib chiqing-da, olib portlatib tashlaydi. Voy. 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 Voy, tez olib chiqmasam hozir portlatib tashlashi aniq. Voy. Hozir sabr qilib turlaring. Mana. Mana pullar. Eh, shuncha pullar. Mana, Mana короче, olib chiqib shuncha qo'ydim pul. hammasini. Mana. Mana, mana. Короче, mana, mana, mana. O, yaxshi. Ha, Bo'ldi, hammasi hech yaxshi. qanday qolmadi endi. Ha, bo'ldi. Hop, tezda uylaring tiklanadi. Ey, botliqlar. Yana bir marta pulimizni olsang, kallalaringni yoramiz. Ha. Hozir mana fokus sallaga. Voy. Voy, bashara qursin. Voy. Voy, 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 voy. Voy, nimalar bo'ldi? Voy, Endi qaytadimi? nima qilamiz? I, O? voy, qayt. Bu qaytdi. Bu basharang qursin sallarni. Bu boy bo'lmay qolsin. Ikkinchi pulni olmayman ey. Puliga ham o'ziga. Bu shuncha milliard dollari bor, kelib bir стак изумруд uchun talashib kelgan, qaranglar. Adminni sotib olibdimi? Yo'q, qani? Minecraft egasimi nima, tushunmadim. Ha, shunga o'xshayapti o'zi. Portal ochgan ko'rdingizmi? Shunday portal, shunday shaharga, eski shahardan qishloqqa borib kelyapti. Вообще-da. Uchish ham bu. Mayli, telefoningiz boring, kiring. Ha, to'xtang, obunachilar bilan xayrlashib qo'yaylik. Bunaqa odam charchash va bunaqa voqealardan keyin odam xayrlashib ozroq dam olmasa bo'lmaydi. Xo'p, do'stlar. Bugun sizlar bilan men yana Shahes va Stalker bo'ldik. Agarda sizlarga bunaqa modlar kerak bo'lsa, bizning Telegram kanalimizda ko'rishinglar mumkin. Telegram kanalimizda hozircha kommentariyada bo'lsa, kommentariyadan kiringlar, kommentariyada bo'lmasa, sizlarga maslahatim, описание dan kirganlaringlar ma'qul. Kommentariyada bo'lsa, kommentariyadan ham oson. Короче, ikkalasidan bittasida kirsanglar bo'ldi. Bo'ldimi? Короче, xayr, do'stlar. To'g'ri. Sog' salomat bo'linglar. Har doimgidek narsa otish odatim bor. Oppa.